Bilan yuraman, ikkinchisini xotin bilib qolyapti. Assalomu alaykum, tog'a. Ishlar yaxshimi? Alaykum assalom. Hop, 10 yildan beri kira qilaman, gemoroy bo'libman, gemoroyda oldin ham qo'rqyapman. Man to'g'ri so'rayapman, tog'a. To'g'ri aytyapman, maymun. Bo'p qol, yuring, sizni gilamlarga gilamlarga kirib chiqamiz. Qayerga gilamlar? Aytgan gilaming shumi? Ha, men baqir, mana keldikmi? Metrajingda boring, assortiment ashunchaga kelingdan ko'ra ko'ramiz. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, hurmatli obunachilar, men sizlarni o'ylab endi 4 metrlik metrajlarimiz oldin 80 ming so'm, 70 ming so'm sotilganlar sizlar uchun 54 ming 5 so'mdan qo'yib yubordim. Undan tashqari qalinroq bo'lsin desalaring, bu qancha so'm, aka? Urmasdan sekinroq qiling. Hop, bular bu paytda 175 ming so'm sotilgan. 170 qimmat. Mani obunachilarimga 125 ming so'mdan qilib berasiz, aka. Qilib beraman. Qilib berasiz. Faqat obuna bo'lib kelganlarga, like bosib kelganlarga qilib berasiz. Qilib beraman. Xo'p. Xojakalar uchun tufting paloslarimiz ham kelgan. Endi 3 metrlikdan boshlab 4 metrlikgacha bor. Har xil расцветка da. Bunaqasi bo'lmagan, xojaka. Xo'p, hurmatli obunachilar, kecha men bitta video qo'ygandim. Shu video 4 kun ichida 200 talarga yig'sa, man sochimni olib boraman dedim. Sizlarni aktivlaringni ko'rib, to'g'risi hayron qoldim. 4 kun emas, yarim kunni ichida 200 like yig'ildi. Man hayron qoldim va va'dani bajardim. Sizlarga yana bitta sovg'a, obunachilar. Shu videomiz 4 kun ichida 1000 ta like yetsa, sizlar uchun 2-3 gilomimiz mutlaqo bepul mani nomimdan. Faqat obuna bo'lib kelganlarga va like bosganlarga. Hammasi bor. Bizni alohida дорожка saqlaydigan xonamiz ham bor. Har xil assortimentda, 80likdan tortib 2 metrligacha. Hamma размер laringga bor. Spandida atrofga deysizlarmi, koridorga deysizlarmi? Hammasidan kesalaringni chiroyli qilib beramiz. Hozir sizlarga bu joyni manzarani чётко qilib tushuntirib beraman. Tog'am endi qochib yubordi, shopir chaqirib qo'yishmay. Hop, obunachilar, va'da mana shu 200 kilomimiz 4 kun ichida 1000 talar yig'ilsa, mandan sizlarga подарка. Hop, manzilimizga keladigan bo'lsa, ko'pchilik aniq tushuntiring deyishibdi. Manzilimiz Marg'ilon 10 yo'lida bo'ladi. Baxt tomon Ko'gim. Ko'gim tarafdan kelganingda chap qo'lda. Amir Qassob tarafdan kelganingda o'ng qo'lda diler gilam baza. O'zim kutib olaman, kelaverasizlar, akalar.